Bizlar jonlar har birda o'sha fonga gapirayotganimdagi fonga qo'yilayotgan muzikalar bo'lak yuqori vibratsiyali muzikalar. Aynan hozirgi muzika, sizlarga eshitilayotgan muzika bu izobiliya muzikasi, ya'ni har taraflama omadni, pulni va baxtni o'zimizga chaqirish uchun va ko'tarish uchun o'zimizni vibratsiyamizni, shuning uchun muzikalarga ham ozgina ahamiyat berishlarini iltimos qilardim. Bu dars aslida ozgina keyinroqga qoldirilgan edi, lekin planlarimni o'zgartirib tashladim. Bugungi qizlarimiz so'radilar, dush praktikasi nima aslida va uni qanday qilish kerak, u nimaga kerak, ya'ni pulli dush praktikasi haqida gapiraman. Bu pulli dush praktikasi man bir rus biznes psixolog bor edilar, bir necha yil oldin eshitgan edim bu haqda va ularni bir seminarlarda onlayn tarzda qatnashganimda 2017 yil qatnashganman. O'sha paytda bu haqda eshitganman, lekin aynan bu holatda emas, ozgina boshqacharoq edi. Ular просто xayolan dush demaganlar, xayolan o'sha meditatsiya orqali pulli dush qilayotganingni tasavvur qilasan, o'zingni vannada pulga ko'milganingni tasavvur qilasan deb aytilgan edi. Bunga ozgina o'zgartirishlar kiritilindi va man tarafimdan boshqacharoq stilga o'girilib, bir necha yil oldin man unda ustozim qo'lida administrator bo'lib ishlardim. Shahnoza Maqsumovani qo'lida bir qizimiz, samarqandlik Sanobar degan qizimiz, man juda ham qatnashishni xohlayman, lekin pulim yetmayapti professionalni kursga, ya'ni malakali psixolog kursiga deb aytganlarida o'sha voqea esimga tushib qolgan. Meditatsiya holatida esimga tushgan, lekin svez yaxshi bo'lmagani uchun, ularga ovozim zo'rg'a yetib borayotgani uchun shunchaki man o'sha joyi o'zida bir menga podskazka kelgan deb ham aytsa bo'ladi. Qanaqadir qalbim o'sha yo'lni ko'rsatgan, qalbimda nima his qilsam o'sha narsani aytganman va bu hozirgi pulli dush praktikasi hozirda juda ham mashhur, men bundan juda ham xursandman. Va o'sha keyin Sanobar opa kelib men bilan birga kursdosh bo'lib o'qidilar. Men ham daje o'qidim. O'sha yili birgalikda biz Shahnoza Maqsumovani birinchi prof kurslarda, ya'ni birinchi kurs malakali psixolog kursida birga o'qidik. Rostdan ham juda kuchli ish berdi Durdona, zo'r praktika ekan degandan keyin qizlar ham malakasi qiziqishni boshlashdi va bu praktikani hammasi bilan baham ko'rdik. Hozirda o'sha kursdoshlarimning har birini kanalda bu praktika juda ham mashhur va bu praktikani bir nechta begina kanallarda ham ko'rib xursand bo'ldim. O'ylaymanki, sizlarga ham foydasi tegadi bu praktikani. Men avvalo nafaqat psixologiya haqida, balki din bilan ham kuchli solishtiruv bo'ladi. Dinga to'g'ri kelgan taraflarni psixologiyani doimo olaman. Shuning uchun avvalo diniy holatda bu mavzuni ko'tarsam, Qur'oni Karim shunchalik darajada mukammal kitobki, mo'jizaviy kitobki, u yerda har bir savolimizga yechim bor, kasalliklarimizga, baxtimizga, omadimizga, qalb xotirjamligimizga va shular jumlasidan bo'lmish baraka, rizq va boylik uchun u yerda biz uchun berilgan har xil amaliyotlar, ya'ni suralarni qachon, qaysi vaqtda o'qish kerakligi haqida ham ma'lumotlar berilgan. Bu suralardan biri, mani eng sevimli suralarimdan biri bu Voqea surasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir sahobalari edilar. Aniq hozir otlari esimda yo'q. Ular bir kun betob bo'lib qoladilar deb yonlariga bir o'rtog'i sahobiy kirib keladilar deb, nima gapingiz bor, nima taklifingiz bor va qanaqa so'rovingiz bor deganlarida, man nimadan jalba qilasiz deydilar.
deganlarida shu etalla gunohlarim ko'pligidan va etalinadi davlat hisobidan qizlaringiz faqat qiz farzandlari bo'ladi, ularni qiz o'g'il farzandlari bo'lmaydi. O'zingizdan keyin qizlaringizga mana shu davlat hisobidan qanaqadir nafaqa ajratilinsinmi deganda juda ham jahllar chiqib ketadi. O'sha javob beradiki, shu betob bo'lib yotgan sahoba, mendan keyin qizlarimni kambag'al bo'lishdan qo'rqyapsizmi? Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hazratlarini kimki xuftan namozidan keyin Voqea surasini o'qisa kambag'allik yuzini ko'rmaydi degan hadislarni og'zlaridan eshitganman. Mani qizlarimni kambag'al bo'lib qolishdan siz xavotirlanmang. Men har bir qizimga anaqa Voqea surasini yodlatganman degan bir chiroyli bir ibora bilan gapiradi va shundan keyin u sahoba xonalaridan chiqib ketadi. Demoqchimanki, bu surani bir necha yil oldin odamlarni ishlari ozgina yurishmay qolganda juda ham qiyin vaziyatga tushib qolganmiz va uyda bir so'm pul qolmagan vaqt bo'lgan va 200 dollar bittasidan qarzimiz bo'lgan. Menga shu paytda bir yoshlari katta otinoydan ammamlar bilib berganlar. Bu ma'lumotni olib berganlarda men o'qiganman buni. Men soat 8-9larda o'qigan bo'lsam, odamlar o'sha kuni soat 11:30da uyga 500 dollar pul bilan kelganlar. Bizani 200 dollar qarzimiz bor edi. Tasidan o'sha kuni berishga va'da bergandik, odamlar lafzdan juda ham oriyat qilardilar. Shuning uchun qattan bo'lsa ham pul topib kelaman deb chiqib ketdilar. U paytlarda ishlarda ham ozgina muammo bo'lib, ishlamayotdilar. Va o'sha kuni yo'q, shu Alloh qudrati bilan boshimlar telefon qilgandik. Ishga tez qayting. Mana shu oyligingizni oldindan oling deb shuncha pul bergan ekanlar o'sha paytda. Va o'sha kuni 500 dollar pul bilan kelganlar. Men 200 dollar so'raganman o'sha duoni o'qib. Orada 3 soat vaqt o'tgan. Demoqchimanki, keyinchalik ham bu surani muntazam o'qish mobaynida biz odamni ishlari juda ham barakali bo'lib ketdilar. Chunki bizani uyimizda odam faqat pul topardilar paytda. Men, sinim, ukam hammamiz kontrakt o'qirdik. Va shu shunaqa bo'lardiki, oyimlar ham hamshiralar, starshim, sestralar. Ularni oyliklari почти uyga kirmasdi, chunki bizga sep sidirg'a sarpo olardilar. Ikkita qizimiz tim bo'lib vodiyda juda ham kuchli sarpa qilinadi, qizligi haddan oshib ketadi ba'zida. Mana shu jihatdan bizga juda ham bu sura o'zini barakasini bergan va odamlarning ishlari yurishmasdan turganiga qaramasdan 2 oyda biz juda ham kuchli oyoqqa turib olganmiz o'sha paytda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Men hozirgacha eslasam ko'zimga yosh keladi. O'sha paytda juda qiyin vaziyat bo'lgan. Shu bizda rostdan ham bir so'm pul bo'lmagan. Odamlar bugunga va'da bergandim, 3 kunda qaytaraman degandim deb juda ham kuchli bir g'ururli insonlar shunaqa bir anaqa g'alati holatga tushib qolgandilar-da, shunaqa qalb bilan o'qigan edim o'shanda. Va shundan beri bu surani fazilatda xonadonimizga hal hanuz baraka kirgizyapti. Oyimlar har kecha o'qiydilar. Sinimlar endi o'rganyaptilar. Va o'zim ham tez-tez o'qib turaman. Har doim bo'lmasa ham tez-tez o'qiyman. Har doim desam yolg'on bo'ladi. Demoqchimanki, bu surani fazilatini, bu surani barakasini men ko'rganman. Shuning uchun agar kimnidir oilasida qarzi bo'lsa, kimnidir oilasida baraka bo'lmasa, kimnidir adasini ish yurishmayotgan bo'lsa, kimdir boy bo'lmoqchi bo'lsa va buni yo'lini topolmayotgan bo'lsa, buni yo'li juda ham oson. Xufton namozini o'qib bo'lganingizdan keyin o'sha joy namoz ustida o'tirib o'sha Voqea surasini o'qib qo'ysangiz, xuftondan keyin to nafil namoziga qadar o'qib qo'ysangiz bo'ldi. Mana shu xolos. 86 oyatida adashmasam. 96 oyatida adashmasam va qisqa-qisqa oyatdek, qisqa-qisqa tezgina o'qib olasiz, uzun mubin ketmagan.
shuning uchun hammanglarga taklif qilaman, mana shu duoni, mana shu surani o'qinglar, buni tarjimasini ham o'qib ko'ringlar. Juda ham kuchli, ayollar haqida, qiyomat haqida juda ham chiroyli bir ta'rif berilgan. Allohim juda go'zal qilib yaratgan bu surani, har bir surasi qatorda. Endi dushlik praktikaga keladigan bo'lsak, ya'ni pulli dush praktikasiga. Bu praktika qanaqa qilinadi? Dushga kirasiz, cho'milib bo'lganingizdan keyin, pulni endi bo'lib chiqib ketaman degan vaqtingizda dush tagida turasiz, tasavvur qilasiz, o'zingizga vizualizatsiya qilasiz. Ustingizdan butun dunyoni boyliklar to'kilayotganini, ustingizdan butun dunyoning barakasi, rizq to'kilayotganini. Robbim eng barakali pullarni sizni ustingizdan sochayotganini va butun taningizni boshingizdan oyoq suv qoplayotganini, yuzingizdan tushayotganini shu tasavvur qilasiz, siz ustingizdan pul to'kilayotganini. Tanga deysizmi, oltin deysizmi, marvarid deysizmi, pul deysizmi, dollar deysizmi, farqi yo'q. Butun dunyoni boyliklarini tasavvur qilasiz va qalban tasavvur qilgan holatda o'zingiz rohatlanib, pulli energiyasini his qilgan holatingizda aytasiz: Allohim, eng mo'jiza va eng baraka, dunyoni eng boyliklariga mani nasib qilgin deysizda, o'zingiz shu qalbingizdan o'tkazasiz, shu narsadan qalbingizda aytasiz, Alloh bilan gaplashasiz va o'zingizga ruxsat berasiz: men butun dunyo boyliklariga ochiqman, men butun dunyo boyliklarini egasi bo'lish uchun o'zimga ruxsat beraman deysiz. Bu praktika juda tez o'zini natijasini ko'rsatadi. Bu praktikani o'zim bir necha marta sinab ko'rganman va buni bir necha insonlar sinab ko'rishgan va effektini ko'rishdi. Mana sizlarga bugungi kurs vazifalari va praktikalari. Bu aslida ozgina keyinroqga qoldirilgan va ikkilanish mavzusi edi. Buni kirgizsammi bu kursga, kirgizmasammi, bersammi bu ma'lumotni, bermasammi degan juda ham kuchli ikkilanish bo'lardi. Lekin nasib ekan, sizlarni rizqingiz ekan, mana shu surpriz bilan sizlarni nima deydi, xursand qilish uchun menga Allohim bir rahmat berdi. Bu bilimimni ham sizlar bilan baham ko'rdim. Azizlarim, hammanglarni yaxshi ko'raman. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Rostakasimni yaxshi ko'raman. Har biringlarni o'rningizlar men uchun juda ham beqiyos. Durdona, menga qarang, Durdona, manikini ko'rib qo'ying deysizlar. Har biringlarnikini aslida kuzataman. Faqat hadibam nima deydi, tanbeh berish yoki bo'lmasam hadibam rag'batlantirish oddiy holga o'xshab qolmasligi uchun shunchaki ko'rib nazorat qilaman. Xatolari bo'lsa aytaman, yutuqlari bo'lsa ham aytaman. Va bilinglarki, har biringlarga sevgim o'zgacha. Biror tilida biror tilaniki takrorlanmaydi va hammaga teng munosabatdaman, lekin har biringlarniki o'zgacha, boshqacha stilda va har biringlarni xarakteringizga moslangan sevgi. Shuning uchun sevgimni his qilasizlar, sevgimni sevgim bilan yo'g'irilasizlar va mana energiyam bilan ham nima deydi, o'zingizga quvvat olasizlar, zaryad olasizlar deb o'ylayman. Bilasizlarmi, hayotda shunaqa narsalar bo'lar ekanki, inson faqat o'ziga ruxsat berish bilangina qoplanar ekan, shu yechim topilib ketar ekan, shu dars o'zlashtirilinar ekan. Faqat o'zingizga ruxsat berishni o'rganinglar, faqat o'zingizni munosib ko'rishni o'rganinglar va bilinglar, Alloh sizlarni shunaqa erkalab yaratganini. Bir kuni hozir aniq esimda yo'q kimlarligi, lekin ikkita inson gaplashayotganda, bu adashmasam hadis, gaplashayotganda aytarkandi, men oydan chiroyliman derkan bittasi ikkinchisiga: ey qiziqmisan, oy qanaqa go'zal bilasanmi, oy qara qanaqa porlaydi deganlarida, yo'q, men oydan chiroyliman derkan. Desa ki, nega unaqa deyapsan deganda, eshitmaganmisan Allohning gapini, men insonni hamma narsadan go'zal qilib yaratdim derkan. Endi tasavvur qilinglar, qanaqa azizsizlar Alloh uchun. Sizlarni
bizani har birimizni Alloh hamma narsadan go'zal qilib yaratgan. Eng chiroyli tovusni ko'rsangiz qalbingiz yayraydi. Eng go'zal holatda oy tovlanib tursa qalbingiz yayraydi. Yulduzlarni ko'rsangiz, gullarni ko'rsangiz, hamma go'zalliklarni ko'rsangiz qalbingiz yayraydi. Sizni ham insonlar ko'rganda qalbi yayraydi. Faqat buni o'zingiz sezmaysiz, o'zingiz tan olmaysiz. O'zingiz tan olishni boshlaganingizda sizga sevgi ham lim-molim kelishi boshlaydi. Muhabbat ham kelishi boshlaydi. E'tibor ham, mehr ham va o'zingizni go'zalligingizni yana va yana takror eslashingizga va buni tan olishingizga kuch quvvat kelishi boshlaydi va Alloh sizga bergan qanchalik darajada ulug' muhabbat, mehr, erkaligi sizga his tuyg'u bilan isbotlanishni boshlaydi. Shuning uchun faqat o'zingizni tan olishni o'rganing, faqat o'zingizni munosib ko'rishni o'rganing va siz Alloh uchun eng go'zal, eng yaxshi va eng yaxshi ko'rgan qullardansiz. Ahamiyat bering, har birimiz mani Alloh yaxshi ko'radi, juda ham yaxshi ko'radi deb aytamiz. Haqiqatan har birimiz Alloh yaxshi ko'radi. Har birimizni har holatimizni Alloh yaxshi ko'radi. Agar yaxshi ko'rmaganda bizani inson qilib yaratarmidi? Agar yaxshi ko'rmaganda bizani musulmon qilib, muslima qilib yaratarmidi? Shuning uchun o'zingizni Alloh mehriga munosib ko'rilganingiz uchun baxtga to'lishingiz o'zi ham bitta katta baxt. Buni his qilishingiz o'zi ham bitta katta baxt. Buni faqat his qilishingiz, tuyishingiz va shu bilan birgalikni munosib ko'rishingiz kerak. Chunki sizni Alloh erkalab, suyib, munosib ko'rib yaratgan. Sizni Alloh o'z qo'llari bilan, o'z qudrati bilan, o'z quvvati bilan yaratgan. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Hammangizga cheksiz sevgi va mehr-muhabbat ila sizning dardangiz.